Başlayalım. Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalimiz a'zolari, bizani doimiy ravishda kuzatib borayotganlar. Bizga eng ko'p beriladigan savollardan bittasi turli xil yoki radiator. Qaysi biri yaxshi? Keling, bugun sizlarga radiatorlar haqida gapirib beramiz. Radiatorlar ham bir necha xil bo'ladi. Chugunli radiatorlar, qovurg'ali, ya'ni seksionli radiator. Seksionli radiatorlar ham bir necha xil bo'ladi. Alyumin hamda bimetal. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin, bular seksionli qovurg'ali radiatorlar. Bu Alfa Calente radiator dizayn en so'nggi uslubda. Bu Alfa Classic qovurg'ali radiator. Mana bu Alfa Avangard qovurg'ali radiator. Hozirgi kunda ham narx jihatidan, ham sifat jihatidan, ham issiqlik uzatish yuqoriligi jihatidan eng ko'p foydalanilayotgani bu albatta shubhasiz po'lat panelli radiatorlar. Bu Alfa Comfort'ning Leader Line po'lat panelli radiatorlari. Biz santexnik sifatida bemalol Alfa Comfort'ning Leader Line mahsulotlarini tavsiya bera olamiz. Bunga bir nechta sabab bor. Ya'ni zavod tomonidan 10 yillik kafolat, ushbu mahsulotga zavod tomonidan 10 yillik kafolat beriladi. Hamda ushbu mahsulot Italiyaning dunyoga mashhur Lis konserni liniyasida ishlab chiqariladi. Hayvonlash jarayonlari to'liq avtomatlashtirilgan, eng zamonaviy texnologiyalar yordamida amalga oshiriladi. Sovuq uslubda tayyorlangan past uglerodli po'latdan ishlab chiqariladi. Ketdi. Po'lat panelli radiatorlar konstruksiyasiga keladigan bo'lsak, old qismi bu panel qismi, usti reshetka qismi hamda ichida konveksiya qismi hamda yon tomonlarida o'sha ulanish uchun maxsus qismlardan iborat. Hozirgi kunda bizda eng ko'p ishlatiladigan 22 tipdagi po'lat panelli radiatorlar. Nima uchun 22 tip? Mana old qismida bitta panel bu shu 10 raqamini bildiradi. Orqa qismidagi panelning qismi ham yana 10 raqamni bildiradi. Umumiy 20 bo'lyapti. Hamda o'rtadagi ikkita konveksiya qismi bu bir-biridan ikkini anglatyapti. Shunda 22 tipdagi po'lat panelli radiator. Ichidagi ikki qator bu konveksiya qismi. Konveksiya issiqlikni yana ham tezroq tarqatishga xizmat qiladi. Bundan tashqari po'lat juda ham ishonchli va mustahkam mahsulot. Ushbu po'lat panelli radiatorlar sizga ko'p yillar davomida xizmat qilishidan kafolatlaymiz. Panelli radiator ichiga kam miqdorda suv ketganini hisobiga ma'lumki, kam miqdordagi suvni isitish, qizdirish oson hamda ushbu kam miqdorda suv ketganini hisobiga energiyani, issiqlikni 40% gacha tejash imkonini beradi. Ushbu panelli radiator haqida ko'proq ma'lumot bilmoqchi bo'lsangiz, Alfa Comfort'ning call center raqamlariga bemalol murojaat qilib, o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. 71 kodi bilan 203 0000. Hozir po'lat panelli radiatorlar o'rnatilgan xonadonga keldik. Po'lat panelli radiatorlarning afzalligi yana shundan iboratki, agar sizda podokonningizda tagida joy kichkina bo'lsa, uni turli xil o'lchamdagilari bor. Ya'ni uzunligi 40 sm dan boshlab 3 metrgacha bo'lgan yoki balandligi 30 sm dan boshlab 90 sm gacha bo'lgan po'lat panelli radiatorlarni hozirgi kunda o'sha o'zimizning bozorlardan bemalol topishingiz mumkin. Bundan tashqari ust qismini artib tozalash juda ham oson. Bugungi videoda umumiy ma'lumotlar bilan cheklandik. Keyingi videolarimizda alohida har bitta mavzuni chuqurlashtirilgan holda o'rganamiz.